Assalomu alaykum, siz Universal kanaldasiz. Siz bilan bugun internet sirlari haqida gaplashamiz. Bugungi mavzuyimiz Instagram tarmog'idan profilingiz, ya'ni akkauntingizni butunlay o'chirib tashlash haqida bo'ladi. Albatta, bu videomizni oxirigacha kun bilan kuzatib, ko'rib, keyin o'chirishingizni tavsiya qilamiz. Nimaga deganda o'chmay qolish ham mumkin. O'shaning uchun bir qator sirlari bilan aytib o'tib ketamiz. Qani biz boshladik. Siz esa yaxshilab o'rnashib oling. Birinchi navbatda Instagramga kiramiz va keyin o'ng taraf eng pastdagi значок ustiga bosib olamiz значокni. Endi o'ng tarafda yuqoridagi 3 ta chiziq turgan значокка bosamiz. Bu asosiy menyulardan bittasi. Hozir o'shanga bosamiz. Endi eng pastda o'rtada turgan настройкага bosib olamiz. Настройка tomoniga o'tishimiz kerak bo'ladi. Bu yerda esa spravka bo'limini qidiramiz va o'sha bo'limga bosib kiramiz. Keyin esa spravochniy center degan joy bor, o'shani bosib kiramiz. Va keyin Instagramdan brauzerga o'tadi. Brauzerga o'tgan joyda spravochniy centerni ochib berishadi. Instagram.com tarmog'i o'sha joyga kiramiz. Va bu yerdagi silka bo'ladi. O'sha silkani orasidan Управление аккаунта ni topamiz va uni ustiga bosamiz. Keyin esa удаление аккаунта ni bosamiz. Как удалить свой аккаунт deganini topib, o'shani bosamiz endi. Внимание, Instagram tez ogohlantiradi sizni nimadan? Аккаунтni o'chirgan vaqtingizda suratlaringiz, arxivdagilar, hamma-hammasi, like, kommentariya hammasi o'chib ketadi. Вечно abadiyga o'chib ketadi deb ogohlantiradi. Agarda siz vaqtinchaga o'chirib turmoqchi bo'lsangiz, akkauntingizni временно отключить degan joyga bosasiz. Bu haqida ham keyinroq yana bitta video ishlab joylaymiz. Buni ham ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Davom etamiz. Endi esa davomini o'qiymiz. Instagram nima deydi? Va yana bir narsani aytib o'tish joiz, siz aynan shu nom bilan keyin yana kirolmaysiz Instagramga. Ya'ni siz qo'ygan ism yoki nick bo'ladimi, nima bo'lsa ham, o'sha nomni yozib, yana boshqatdan profil ochib kirolmaysiz yoki bo'lmasa o'sha profilingizga umuman kirolmaysiz deb ogohlantirmoqda. Va bugungi mavzudan yiroqlashmaymiz. Umuman akkauntni o'chirib tashlash uchun удаление аккаунта degan blokka o'tamiz. Keyingi qiladigan ishimiz Instagramga o'tkazdi bizani, mana ko'rib turganingizdek, shu yerga o'zimizni login va parollarimizni yozib kirishimiz kerak bo'ladi. Bu yerga login parol yozishi hech qanaqa qo'rqinchli joyi yo'q. Bu Instagramni o'zini shaxsiy sahifasi hisoblanadi, ya'ni ofitsialni stranitsasi hisoblanadi. Endi brauzer orqali kirganimizdan keyin albatta avtorizatsiya ishlashimiz kerak, ya'ni o'z login parollarimiz orqali kirishimiz kerak bo'ladi. Login parolni yozib bo'lgandan keyin VT tugmachasini bosamiz va profilimizga kiramiz. Agarda siz kirish login parollarini boshqatdan yana kiritib o'tirmayman desangiz, сохранить degan tugmachani bossangiz, o'zi keyingi safar brauzerga kirganda to'g'ridan-to'g'ri akkauntingizga kirishi mumkin. Почему вы удаляете аккаунт degan yozuvni topib, uni ustiga bosamiz. Bu yerda ruschaga tushunsangiz, nima sababdan o'chirayotganingizni o'zingiz belgilashingiz mumkin. Agarda sababni aniq bir oshkor eta olmayman desangiz, drugoy deganini bosasiz. Men o'zim hozir drugoy deganini bosib, sizga ko'rsatib beraman. Nima sababdan o'chirayotganingizni belgilaganingizdan keyin, siz parolni o'zingizning parolingizni yana bir marta kiritishingiz kerak bo'ladi. Va kelinglar yana bir marta Instagram ogohlantirishini o'qib tushuntiraman. Siz hozir mana pastda ko'rsataman, qizil tugmacha bor. Agar shu qizil tugmachani bossangiz, siz suratlaringiz, suratingizga bosilgan likelar, hamma-hammasi, kommentariyalar, do'stlik atnashenialaringiz hammasi восстановить qilib bo'lmaydigan darajada, qaytarib bo'lmaydigan bo'lib o'chib ketadi deb Instagram sizni ogohlantiradi. Masalan, siz nick qo'ygan bo'lsangiz, Abdufattoh debmi, nima deb bo'lsa ham, siz yana boshqatdan akkaunt ochaman desangiz, aynan shu Abdufattoh deb ochamaysiz deb Instagram yana bir marta ogohlantirmoqda. Ya'ni shu nom bilan, shu akkaunt nomi bilan ochamaysiz, boshqacha qilib ochishingiz mumkin bo'ladi. Albatta, davom etish uchun esa aynan shu pastdagi qizil tugmachaga bosamiz va o'zingiz roziligingiz orqali Instagram akkauntingizni o'chirib tashlaysiz.
Qizil tugmachani bosganingizdan keyin podrejdeniya chiqadi, ya'ni qaytadan sizdan so'raydi. Rozi bo'lsangiz, ha deb da tugmachasini bosasiz va akkauntingiz o'chadi. Va shu orqali profilingizni, ya'ni akkauntingizni bemalol o'chirib tashlashingiz mumkin bo'ladi. Umuman Instagram tarmog'idan, umuman internet tarmog'idan o'chirib tashlasangiz bo'ladi. Bu videom sizga ozgina bo'lsa ham yordam bergan bo'lsa, bundan bag'oyatda xursandman. Agarda videomuzdan foydalangan yoki yoqqan bo'lsa videorolikimiz, albatta like tugmasini bosib qo'llab-quvvatlashingizni so'rab qolamiz. Barcha-barchangizga e'tibor uchun rahmat. Yana sizda qanaqadir internet orqali savollar bo'ladigan bo'lsa, o'zingizni qiziqtirgan, topolmay yurgan savollaringiz bo'lsa, bemalol kommentariyada yozib qoldirsangiz, biz buni albatta ko'ramiz va shu savollaringizga javob izlab topib berishga harakat qilamiz. Siz bilan Universal kanali Hightech loyihasi bo'ldi. İnternet sırları hakkında yana kengi videolarımızda ulaşıp boramız. E'tiboringiz uchun rahmat. Va albatta kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Bizani kanalimizga obuna bo'lib qo'ysanglar, biz shunchalar ko'p sizga foydali bo'lgan maslahatlar videolarini joylab boramiz. Bu siz uchun oddiy tuyulishi mumkin, lekin biz uchun juda ham muhim. Ya'ni siz podpiska bo'lsangiz, bizga anchagina foyda keltirgan bo'lasiz. Barchangizga yana bir marta kattakon rahmat aytib qolamiz. Biz bilan birga bo'ling, bizdan yiroqlashmanglar.